Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta prisepimiz tayyor bo'ldi. Rangi metallika цвет bo'ldi. Ramalari Schwillerdan mana. Tortqichlari uchalasi ham Schwillerdan mana. 1 tonna 600 lik kalon zamoklari qilib berdik. Mana bu yerda kuzov nimalari bor mana. Yana mana bu yerda birkasi bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu Damaz risol bo'ldi. Mana Damaz risol, risola Damazniki. Cobalt balon 15 talik. Tagi burovoy turba bo'ldi mana. Burovoy turbani tagida rezinkasi bor mana. Damazlarning nimasi, задний mosining tagida rezinka turadi-ku. O'shanaqa rezinka qo'yib qo'yibmiz mana. Burovoy turbamiz kalin burovoy turba. Amortizatori ham bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Surxondaryoga zakazimiz. Razmeri 1.60 ga 2.60 razmeri. Mana. Puliga kelsak, pulini 11 million so'mga kelishdik. Kimga shunday priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Farkopi ichida Jiguliga qilib berdik. Kimga shunday priseplar kerak bo'lsa, bemalol mana shu telefon nomerlarga murojaat qilishlari mumkin. YouTube'imizni ko'rgan yurtdoshlarimiz iltimos layklarni bosib, podpisatsiya bo'lib qo'ysinlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.